Bu juda ayanchli holat. Ko'pchiligimizda, ayniqsa hozirgi paytda, hozirgi modda asri, moddiyatga hamma qiziqadigan asrda, hamma moddiyat parast bo'lib ketgan asrda juda rivojlangan. Hozir statistika e'lon qilinibdi. Hozir o'rtacha bir kunda bitta ota-ona farzandiga 12 minut ajratyapti ekan. Shunaqa deyshti. O'rtacha endi. Shunday desak, bir davrada bitta ustozlarimizdan birlari aytdiki, "Men bir haftada 12 minut ajrataman zo'rg'ada." Ya'ni shu darajaga borib qolganmiz. Endi u kishini tushunsa bo'ladi. U odamning ishi ko'p, boshqasi ko'p, ilmiy ishlar bilan ovora. Lekin baribir ham oqlanmaydi. Oqlab bo'lmaydi. Inson nimaga dunyoga kelganini bilish kerak-da. Yana o'sha avvalgi mavzuni tarbiyani boshida aytilgan gaplarga qaytamiz. Nima uchun keldim men dunyoga? Faqatgina yeb, ichib, farzand ko'paytirib, farzand qoldirib ketishlik uchunmi? Agar shu uchun bo'lganda, bu qilayotgan ish to'g'ri bo'lardi ota-ona. O'sha ota-ona. Lekin maqsad boshqa narsa bo'lsa, dunyoga kelishdan maqsad Allohning ibodati, Xudoni tanish, o'zligini tanish bo'lsa va Alloh bergan ne'matni, mana bu farzand ne'matda Xudo bergan. Qanchalarga bermagan? Kim qancha odamlar bor, farzandi yo'q. Alloh demak tanlab bergan kimgadir, kimgadir bermagan. O'sha ne'matni shukronasi nima edi? U unga ota mehr berishligi, ona mehr berishligi, to'g'ri ta'lim, to'g'ri tarbiya berishligi edi. Shu narsani bajarmasam men gunohkor bo'laman. Shu narsani bajarmasam men Allohning ne'matiga shukr qilmagan bo'laman, xiyonat qilgan bo'laman degan fikr bo'lishi kerak har bir ota-onada. O'sha ota-onalar bilib qo'ysinki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam butun ummatni g'ami boshlarida bo'lgan shu holatda namoz o'qib turganlarida Imom Hasan, Imom Husayn nabiralari kelganda boshlariga chiqqanda boshlariga ko'tarib yoki quchoqlariga olib namozni davom ettirganlar. Namozdan keyin ham o'ynatganlar ularni. Payg'ambar alayhissalomning nimalari bor, o'sha erkalagan so'zlari bor. Shuncha g'am bilan, shuncha tashvish bilan yana farzandlarini, o'zlarining nabiralarini erkalab, ko'tarib, o'pib ularni. Hatto bir sahobiy kelib, "Siz bolalarni o'pasizmi? Men 10 ta bolam bor, birortasini o'pmaganman" desa, Alloh taolo qalbingdan rahmatni, mehribonlikni olib qo'yibdi deb malomat qilganlar. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning g'amlaridan ko'p emas bizda g'amimiz, tashvishlardan ko'p emas edi bizning tashvishimiz. Lekin payg'ambar alayhissalom hammasiga ulgurdilar. Endi payg'ambar alayhissalom tanomaydigan odam eshitsa-chi bu gapni, unda aytamizki, payg'ambar alayhissalom tarbiyalagan odamlar san tarbiyalayotgan yoki sani qoldirayotgan odamlaringdan afzal. U kishi tarbiyalab ketgan, o'sha holatda tarbiyalab ketgan odamlarni siyratini, tarixini o'qi va sen qoldirayotgan odam kim bo'ladi? Agar sen mana shunaqa holatda, mehrsiz holatda tashlab ketsak. Shuning uchun har bir kishi o'zini ham o'zidan keyin qoladigan farzandlarini ham tarbiya qilish kerak va bunga mas'ul, buni vazifa, qat'iy vazifa qilib olish kerak har bir kishi. İnşallah Alloh taolo hammamizni, qalblarimizni ham, zohirlarimizni ham isloh qilsin.